Agar majburiy nima shartnomalarni uloqib bilishdi. Shartnomalar tuzilmagan ha bular bilan. Opa qara. Batayse jonasidan shumoya. Kimaga xayira qilib yo'qsa-ki. Donna. Nima deysan men problemi qutaman. Qaysi ichlarni haqida nima deysan? Shu. Bizga salom. Siz o'tiring men bular chaqirganim yo'q. Yo'q, men chaqirganim yo'q. Yaxshilashdi. Urush qildi. 3 kishi o'z joniga qasd qildi bozorda. Shu sabab. Ana shu sabab 3 kishi. Bittasidan nasha voy bo'ldi, milsani qo'ydan deb kesdi. Bittasi benzin to'kdi, bittasini urib yorib tayladim. 50 kishi yozgan. Hokim qani o'zlari? Kesinlar bir xalqni ichiga kirsin. Bir bozorda majburiy shart qildirdi. Hokimiyat vakillari. Arzda yozdi. Hech qanday direktor. Direktor. Ha. Toshkentgacha borib keldi. Hech qadamiz o'z tekis bildi. Shartnomasi siz majbur qilganmisiz odamlarga? Ishlamang tamom. Yo'q, siz majbur qilgan ham tegish. Ishlasin. Nervis chiqmasdan gapiring, yo'qmi? To'g'ri gapiring, normalni. Men sizdan juda yaxshiman. Aka, savollari bormi? Bormi savollar? Savollari bormi? Mana javob berdim men. Mana marhamat. Remont qildiramiz dedilar, keyin dedi, kirgizamiz. Lekin remontdan keyin boshqa odam kirgizdi. Shaharga ishlab turmaydi. Siz majburiy. Viloyat hokimini qabullarida 50 dan ortiq marta bo'lganlar. Hamma joyni gullatdi. Bozorni gullatdi. Lekin yaxshi ishlayapti. Baxtli tilingiz ochilib ketdi. Hamma avvalgidan qaytdi. Yo'q patriotizm. Ana hali o'rab tashlar kerak bo'lsa. Biz tualetdan olib kelamiz, satil bilan toshing. Делалан босту-босту қилиб келган ҳалигача ҳақиқат умуман қонун органларига бозорга ҳеч қанақа ҳақиқат йўқ. Шу учун мажбур бўли одамлар блогерларни кетиришган. Қораҳорма, ана яна бир марта. Сизга пул кириганман. Нимани пул? Қанақа пул қўйганман берган? Қўйган. Қанақа қўйган? Президентимиз бизни eshitib turgan bo'lsalar, Hurmat Mirziyoyev, Shavkat Mirziyoyev, bizni bu balolardan qutqaring. Mani erimni ham olib qamatdi. Nima uchun men 4 metrimga 780 berishim kerak ekan-u? Magazin. Shalolani chaqir beraman. Magazin 2 metr kvadrat. Lekin u to'layapti 360 000. Qachon o'sha qaror bo'ldi? Qachon? Ogohlantirish matnlar. Hozir istamiz ukajon. Qarorni beryapti BPCha. İmzosuz, hiç imazsız. Öşe karar bile bile yürüptü. Mümkün mü? Yo, ma onu peçetik başka mazduramaz mı? Yo, yo. Olsun da sekin başka yönlerini oktarıp, bizden fakat azu birgaları. Qolmayman da sizni ko'ra olmayman. Qo'l men hech nima qilmayman, buni yirtib tashlamayman. Yo, yirtib tashlamaysiz, prosta o'yga bermaysiz, o'kimi narsa. Tanish uchun qo'lga olish kerak-da, akajon. Marhamat. Siz o'zingiz savollaringiz bo'lish kerak-da menga. Bu to'polon qilish yoki boshqa qilish mumkin. Hozir odamlar kelib muammo gapirib beradigan bo'lsa, o'shanga qarab sizga savollar beramiz. Mayli, mayli. Prosta hozir men aniq tiniq mana shu narsa bo'lgan yoki bo'lmaganini bilmayman. Men gapirib berishga. Hozir bo'lgan yoki bo'lmagan sizning shaxsiyatingizga tegadigan gaplar. Hozir men o'zim gapirib beraman bu narsani.
که من اشتی سوال بیارستم اونشنگی قرار برسیم سوال همزی بیارم زمین اون دام اولشی میسکرای سال دارم دیگه دیگر کنم بور بر کشلاق جوی لرگه هر دوشنبه کنم آن دارم بور دیگه بزرگ یا مال چی دارم تو دیگه شن چی دارم بر اون چی دارم بر کنم دیگه سر بزرگ دیگه خس بزرگ نه هر کل کلیلا یا یه بر ما اولت کنم تو لایلی بکشی که هر دم آن زیو زمان آدم را تو دارم کرگی زمان شلای دی آن زیو زمان را کرگی زمان بر تو بر تمام استم دار جنوی اشتر بدارن سود گیرانا چونکی ما ما من فقط استونده یوزده فقط من استونده یوزده نما اوچون نما من ایک تست تیرنا حضور من سود گرگم ما بکشم نما کلشم کرد بکشم سود یعنی پراکرور می برسونه سود یعنی سود یعنی بوشت جو گشت سن لیکی بزرنه کیر بیرا خال تبرکور نه فقط یو سیز بر اوزی است تولای خوگالا اتس کلیگه تولای سن یکر فیبران اوی نیچ کن یکر واسکس کن ها Üç günlükte bu pul diyemezsin, halktan olup, hayır geyizim ya. Bize de şunu, anı buna besinler, bize fakat şu için. Tamam. Ana şu talakımız şu. Lekin bu kişi fakat boş kaça iş baktarım, manı, nüksolarımı, birbirlerimi oynar, man kasar buldum, neçim martalar. Fakat bu kişinin üstünden yozuz, yoz. Fakat bostu bostu, şağır hokim ya, bostu bostu kıladı. Ma oldiga borsa sarı bir 20 marta ko'ryapman deydi. Ma haqqim talab qilishga haqqim bormi? Yoki yo'qmi? Mana shunga javob kutaman. To'g'ri. Fakat gapirsa. Yana hech nima yo'q. Milisalarni chaqirib, ma kim senga yozdirdi deb ana bu ikkovini chaqirib, kim yozdi? Nima uchun pul qo'yding mana ustimdan deganga Rana opa ustidan yozgin. Haqiqatan Rana opa senga nima qildimi desa-ga Buna gittik yok Rana abla, bize uçun yürüyordu. 26 günlük gibi uçun yürüyordu. Böyle masa bir gün ayol deyip yozdu bir yerde gana. Bir gün ayol deyip yozdu, rep bana süt de bir gana. Hayır, hakikaten. Ben ana, yok ikta. Bana üstümde ana şey yaptım. La bay. Yozdu bir gana bu şey. Bir gün ayol musun, bir gün ayol gibi. Hadi kullanalım. Bana oturgen cöyüm, 4 metreye pul tüle yapsın. Oğuz tüle yapsın. Şalala, neçi metreye şartım akılın ya? 4 metreye. Ben şartım akılın Şartlama kılınmayan mı? Karışın şartlama kılınmayan bu ise hurmatlı jurnalist eşitin. Şartlama macburiyatını, şartlama tuzuş macburiyatını yükleş. Hem de devlet ki o şey yer icara şartlamasını tülemegenliği için sütge birilgen keçef fukaralık sütünü halkılı kararı bulan süt kararı kabul kılındı. Bula geniş bu süt keçek ilerdi. Bitten arsa. Mayla, eğer bize... Yok. Nema? Şartlama yok. Hurmatlı. Jurnalist, menga qarang. Agar agar odamlarni majburlab majburiy nimalarni unaqa bilishdi. Shartnomalar tuzilmagan. Shartnomalar tuzilmagan-a bular bilan. Arisha yozganlar shartnomada pul qo'ymadi. Pul qo'ymaganlar, rahmat. Lekin faoliyatlarini qaysi kuni kelib ishlamadilar, shuni ayting. Bitta narsa. Iltimos, madaniyat bilan gaplashaylik, opa. Opa, madaniyat bilan gaplashaylik. Madaniyat bilan gaplashaylik. Madaniyat bilan gaplashaylik. Mana savol berdilar, men javob berishim kerak bugunda, to'g'rimi? Demak, siz 4 ta joyda o'tiribsiz. 4 ta joyda o'tirganingiz uchun shartnoma qilmagansiz. Qilmaganman, yo'q. To'g'rimi? Qilmaganingiz uchun majburiy tartibda sizga sudga berdik, sud qaror chiqardi kecha. Bu shartnoma sizlarga. Ha, ha. Siz buni uchun javob berasiz. Ha, javob beramiz, demakmi? Maga sud qachon bo'lyapti? Maga kelyapti kecha. Siz to'lamaysizmi? Davlat joyida o'tirib to'lamaysizmi? To'lamaysizmi? Iltimos, iltimos. Davlatga to'layapti. O'tiring, o'tiring. Qonun bor, ukajon. Qonun bor, ukajon. Davlatga to'layapmiz. O'tiring, iltimos. Kvitansiyasi bor, 20-30 kun. O'tiring, o'tiring. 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 Bitta kecha, kecha sudda ishtirok etdingizmi? Ha? Yo'q. Bilmaymiz. Nima dedi? Ne, o'qib chiqdi. Yo, menga qarang. Yaxshi, yaxshi. Sud qarori chiqqan. Mana bu bo'yicha savol berdi, savolingizga mana javob. Sud qarori chiqqan ukajon. Sud qaroridan norozi bo'lsangiz, shikoyat yozishingiz haqingiz bor. Sud qaroridan yuqori turuvchi sudga sizda pullik emas-da biz har birta nimaga sudga 500 mingdan man pul to'lamaymiz,
Yok. Sud gapirsan. Kechirasiz. Yo'q. Kechirasiz, sopada. Mayli mi gapirsan? Mayli mi gapirsan? Mana bitta gapirsan maylimi? Bitta narsa. Mana bir oyda 31 kun deb hisoblaylik, to'g'rimi? 31 kun ham doim o'tirasizmi? Savdo qilyapsizmi? Faoliyatingiz hech kim aralashayotgani yo'qmi? To'g'rimi? Endi 31 kun o'tgandan keyin davlatga 31 kunlik pulini berish kerak-ku. Nimaga? Ha, shu sabab nashin. 26 kun edi. Nimaga 30 kun? Ko'p narsa oldin edi. O'rtoq jurnalist, men korrupsiyani oldini olish uchun men shartnomaga o'tkazganman. Bular adaganda nazoratchi borib chek termaydi. Shartnoma qilganman, joylarni o'tirgan joylarni. Shartnomaga asosan o'zlar borib bankiga pul to'ladim. Ha? Shunday. Shu paytgacha shartnomasiz to'lov qilinganmi? Shu paytgacha u yoqdan faqatda puli terilgan. Odam, chelovetskiy faktor, inson faktorni yo'qotish uchun mana xalqimga halol pokiza davlatga pul topshirilishi uchun men shartnoma qilganman. Shartnomani bu kishi imzolamaganlar, imzo qo'ymaganliklari uchun sudga shartnoma tuzish majburiyatini yuklash va qolgan 2 million qancha nima to'lamagan summa? To'langan kvitansiya. Hozir 1 minutgacha, hozir. Hammasi bor? Bor, hammasi endi. 26 kunga to'lagansiz ukajon. 4 kun to'ladim. To'g'rimi? Qolgan 4 kunni to'lamaganingiz uchun kecha sud hal qiluv qarori chiqarildi. Sudning hal qiluv qaroridan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi apellyatsiya yoki kassatsiya berishingiz mumkin. Endi nima uchun qat'iy tushundingiz? Nima uchun 30 kun dedi shuni? Na? Nimaga 30 kun? Viloyat hokimining qarorida 30 kun, bir oy 30 kun deb yozdi. To'xtang, viloyat hokim qani o'zlari? Kesinlar bir xalqni ichiga kirsin. Bir bo'lsa bir sizlar majburiy shartnoma qildingizmi? Hokimiyat vakillari bir kun o'tib olmoqchimiz, lekin majbur. Mana bir kun o'tib bo'lganlaringiz uchun mana talab qildingizlar. Mana farmoyish oldim bordi bitta narsada. Siz ham nima qilmaymiz? Siz ham ketmaysiz. Yetta barmoq yuzmaysiz, bilamizku. Shuncha muomala madaniyati bilan gaplashaylik. Odillik bilan, aql bilan gaplashaylik, xayma. Bitta gapni quloq solinglar. Mana shu uchun ham ana nima kuni qildik? Har oyning birinchisi seshanba kuni. Har oy sanitarni din qildik, to'g'rimi? Mana mana shunday sanitarni deng kuni mana o'tgan safarda ko'rdingizlar, hech kim kelgan yo'q, hamma joy tozalandi. Har kim o'zining joyini tozalaydi, har kim o'zining joyini dezinfeksiya qiladi. Tozalik, tozalik. To'g'rimi? Mana shu bir kunda dam olishlaringiz mumkin. Agar xohlagan kuningiz dam olishingiz mumkin. Sizga ana o'zaro mana shartnomalari kelishgan biz. Siz o'sha yerni mana ijaraga olasiz o'sha yerdan. Shartnoma qilgansiz. Ijaraga men beryapman bir oyga. 19 kuna bermayman, 25 kuna bermayman. Bir oyda 30 kun ko'rsatilgan, 30 kunni ko'p beraman. O'sha shartnomangizdan ko'ra nima qilmoqchi bizga? Har kunlik beraylik, bizga ham to'g'ri bo'lmaydi. Har kunlik berilmaydi. Har kun hoz bitta maylimi? Mayli, buni ham aytsam maylimi? Har kunlik berilmaydi. Sababiki, men inson faktorni olganman o'rdan. Nazoratchi kerak yo'q har bir. Hozir bozorda nasib bo'lsa, hozir mana 14 ta nazoratchi bor, 3 ta nazoratchi qoladi. Kerak emas nazorat qilish tadbirkorlari. Mana qonun bor, qonun. Qonun shartnomaviy baza to'g'risidagi qonun bor, huquqiy me'yoriy hujjatlar to'g'risidagi qonun bor. Mana shunga asosan, hurmatli jurnalist, men shartnoma qilganman. Shartnoma qilgan paytim hech kim norozi bo'lgan emas. Ikkinchidan, bu davlat manfaatlari turibdi bu yerda. Tadbirkor manfaatiga biz biror bir narsasini olib yoki uni pulini bir nima qilgan joyimiz yo'q. Mana marhamat shartnomasini qilsinlar, to'lasinlar. 24 kun edi. Men 300 yildan beri shuni ishlayman. 24 kunlik nima? Chek puli. Nima uchun 30 kunga o'tadi? Shuni sir aytding menga. Yo'q, 30 kunga o'tmaydi. 30 kunga o'tmaganlik uchun men sizni fuqarolik tartibida sudga berganman. Ha, nima uchun 30 kunlikka qilayman? Nima uchun? Shuni menga tushuntiring. Nimaga? Odamni olishimiz haqimiz bor. Bir oy 26 kunmi, 30 kunmi? Siz yakshanba kuni ishlaysiz-ku? Ishlamaysiz-ku? Men yakshanba kuni 24 soat ishlayman. Ha, qanaqa qilib? Kim aytsa? Bir oyga. To'rtta yakshanba kelsa. Bo'lmasa yakshanba kuni siz chiqing, ishlamang bo'lmasa o'sha kuni. Shartnoma siz majbur qilgan-ku siz odamlarga. Ishlamang, tamom. Yo'q, siz
Majburiyetdan nervist qilmasdan gapiring, yo'qmi? To'g'ri gapiring, normalni. Shartim norozimisiz? Norozimisiz? Sudga bering, bekor qildirtiring. Bitta man norozim, hamma norozim. Hamma norozami? O'zingiz norozisiz. 100 kishi ham bermoq qo'qmasangiz. Siz qo'qmasangiz. Siz hammasi norozdi, hamma uchun javobini bermang. Bu keladi. Siz norozdi men, bu hammasi bitta teshib chiqamiz. Norozimiz bo'ldi. Hozir bular hamma oldi javob. Demak, bu kishi javobini berib bildimmi? Mana kecha sud hal qiluv qarori chiqdi. Sudning hal qiluv qarori chiqdi. Demak, shartnoma tuzish majburiyatini yuklash hamda to'lanmagan 4 million 100 ming so'm pulini undirish haqida. Hatto davlat bojini ham bu kishidan undiradi. Ulardan tashqari hamma norozi bo'lsin, bo'ladimi? Yo'q, ulardan tashqari hamma norozi bo'lsa, mana xalq norozi bo'lsinlar. Yo, kechirasiz. O'sha yerga boramiz biz. Hakim opa, boring. Mendan norozi bo'lsinlar, bozor mendan norozi bo'lsin. O'sha kelmasa-da. Siz o'tiring, men bular chaqirganim yo'q. Yo'q, men chaqirganim yo'q. Yaxshilashdi. Bu kishi hech kim yo'q. Bizga kelgan taniqli odam. Qarajon, sizga taniqli odamlardan kim bu? Opa, drasvite. Svetlana Grigoryevna. Mana Svetlana Grigoryevna opa, mana gapirsinlar. Ha, gapirsin. Svetlana opa, vy skazhite chto? Я говорю, Лука. Надо 26 дней. Раньше был, вы работали здесь. Кредит тоже работал. Вот чокурдин, чокурдин, килер. 26 дней был, да? Выходной день был у нас. 4 дней. А сейчас я хочу сказать. 30 дней. Светлана опа. Светлана опа, мандан хамма норозди экан. Demek ben noqonun ish qilib yurgan ekanimda. Yo'q, yo'q. Men noqonun emas, qonun yaxshi bilib ishlayapsiz. Shu odamlarni majburlab taklif qilyapsiz. Men majburlaganim yo'qmi? Bo'lmasa yer ijara shartnomasini bekor qilsinlar, joylarni bo'shatsinlar. Nima desangiz, bu 26 dni. Olib keling mana arzasi. Olib keling arzasi. Bari, nani mushit? Bu da, mushit. Nima ko'rsatib xatim? 26 Hurmatli jurnalist, mana o'zlarining arizalari, Ibodov Ibrohim arizalari, mana tartib raqam bilan balonsiz berishingiz arz yozganlar. Imzolari sizniki kimi? Kim yozadi mana shalona imzosi o'ziniki faqat kirovcha yoza olmayman deyapti. Hozir bitta narsa iltimos. Bitta narsa. Singlim, singlim bir minut iltimos bitta narsa. Bozor ichki tartib qoidasi bor. Bozor ichki tartib. Kim rubgatda? Qo'ldida suda. Izvinite meni. Nima da? Mina na suda. Znaite spekka. Konechno, adam. Что вы думаете еще? Зачем меня суд дает? Вы извините еще? Макс, ты чего? Ака, саволлар борма? Борма саволлар. Саволлар борма? Мана джоу пердым ман. Мана маркама. Я на савол бюджет джоу пердым ман. Кари, окей. Хокиметта макина чакрыми, лоджи вон, паспишам. Йо, хокиметта маайты москиладла. Озыр мана бу, ичкина, ичкина, фалкалы олайли. Шахар, бзага шахар, паспишам. Гюнат, хокиметта. Viloyat hokimining qabullarida 50 dan ortiq marta bo'lganlar. Qonun bu, viloyat hokimining qonuniga chiqqan. Siz yo'qsiz, bunaqa Apa, ya apa? Xudodan hech nimadan qo'rqmasa ham, Xudodan qo'rqinglar, xayrmi? Siz
Kanima. Bu dağdan korkunca. Bar korkadigan joyim yok mana. Mana televizyon yok mana gapir. Ha banda uchun yugurayapman. Xalq uchun yugurayapman. Xalq uchun ishimiz bo'lsa xalqqa o'zingiz biling. Nima uchun xalq? Nima uchun yugurmagan? Siz bitta gap maqolaymi? Nima xalq uchun noqonuni ishlash kerakmi? Noqonuni kim aytdi? Qonun bilan ishlamoqchi. Noqonuni ishlayapsiz. Noqonuni ishlab o'tiribsiz. Kim aytdi bu gapni? Mana aytayapman sizga. Qilib berasiz. Mana dokazatni sudi qarori sizga. Kimsizmi? Man yana aytaman. Qoraxo'rman. Ana yana bir marta. Sizga pul kelib berganman. Nimani pul? Qanaqa pul qo'yolar bergan? Qo'yolgan. Qanaqa qo'yolgan? Sobir qarajat qo'yolingan. Xalqdan pul olasiz. Bu tuhmat uchun ham javob berasiz. Hali. Tuhmat javob beraman. Javob berasiz. Xalqdan pul bergim kelmadi. Var berdim pulni. Вы скажите, вот я копейки, вот вы скажите, я хоть копейки я взял. А? А? Вы скажите, пожалуйста. Я бы, а как вас сказала? Сколько берем, что вы берем? Я своя, я своя. Savol bormi? Mana sizning savolingizga javob beringda. Sizam obyektivda. Rano opa 1 minut, yo 1 minut. Sam o'tiringlar. 1 minutlik. Mana agar mana harakatim bo'yicha javob berdim-a, demak yer ijara nima ijara pulini to'lamadilar, sudga berdim. Sud qaror chiqardi. Shartnoma tuzish majburiyatini yuklash hamda to'lanmagan 4 million 100 ming so'm undirish haqida kecha sud qarori chiqdi. Sud qarorini bekor qilish yo'li bor. Shikoyat qilsalar, asossiz bo'lsa sud qarori bekor bo'ladi. Bekor qildirsinlar. Bir bulamiz. Hozir mana bu yerda gruppirovka bo'lgan. Maqsad davlati belgilangan o'sha yer ijara pulini to'lamaslik. Bular ikki etajliklar ham ko'targan, o'sha yerda xabaringiz bor, boshqasi xabaringiz bor. Men ularni urush janjal qilib o'tganim yo'q. Xo'p dedim, qonun bor, qonun ustuvor. Sudga berdik, sud hammasiga nisbatan sud qarorlari chiqqan. Agar qiziqsangiz, men sizga sud qarorlari ham taqdim qilaman. Olamiz uni. Ha. Iloji bo'lsa, hokimiyat vakillarini chaqirtirib, pastga tushinglar, qolganlarni ham fikrini eshitinglar. Yo'q, hokimiyat vakillarini chaqirish uchun ularga oldindan aytish kerak edi. Mana shahar hokimligiga birga borishimiz mumkin. O, maqsadda o'g'lim yo'q. Shahar hokimiga bo'lamni ko'rib kelishadi. Hali o'zi aytamiz aka. Boshqa gap yo'q. Bu baqir chaqirib o'tirganda bir narsa o'zgarib qolmaydi. Shunda pastga tushinglar bo'ldi. Siz mana keyin yana bitta. Siz to'layapsiz-ku mana 30 kunga, to'g'rimi? Yo'q. Ha. 26 kunda to'layapsizmi? Kim familiyalari? Sharof. Ha? Sharof. Bu kishi berilmagan-a sudga. Siz ham bo'lmasa sudga beramiz, majbur bo'lamiz. Homilador bo'lgan paytda, tug'ishga ketgan paytda o'sha 2 oy to'lamaganman. 2 oymi, 3 oy. Tush. 3 oy to'lamaganman. Arza yozib, shartnomani bekor qilish kerak edi. Arza yozasiz, shartnoma bekor bo'ladi. Shartnomasi ishladim deb o'tdi. Yo, shartnomasi bor, shartnomasi imzolagan shartnoma. Yanvarda o'zi shartnoma o'zi iyun oyida qildik o'tgan yil biz opa. Yanvarda o'sha yangi yangi quradi. Bitta savolimga javob beringlar. Bitta savolimga javob beringlar. Qanaqa joyda o'tiruvdingizlar? Qanaqa chiroyli joy qildik? Ha? Davlatga rahmat yo'qmi? Ha? Qanaqa joyda o'tiruvdingizlar? Qanaqa joy qildik? Xo'pmi? Men byudjetdan bir so'm pul olgan bo'lmasam, kredit olgan bo'lmasam, hammasini bozor hisobdan qildik-ku. Nimaga endi? Yo'q, nimaga norozilik? Agar bitta, agar sizni savdo qilayotgan narsangizni bittasini men oldirsam, men ko'rib bo'lay. Xo'pmi? Bitta kishi kirib, bitta narsangizni olib biladimi bepul? Janob rais, mana eshitdim. Men kelmaganimcha qanaqa holat edi bu yerda? To'g'ridan-to'g'ri. Xo'pmi? Xo'pmi? Nega bunaqa qilyapsizlar bo'lmasa? Bu xudoga xush kelmaydi bu narsa. Janob rais, eshiting. Xo'sh. Men xonada tug'ishga ketganman. To'g'rimi? Hamma joyda dekret bormi? Xo'sh, bor. Siz lekin meni ishtirofga bergan, sudga bergansiz. Yo'q, men sizni shartnoma bu kishini otda bo'lganman. Shoqir nimani? Ha? Qarashu o'zlarining notlariga ketgan bo'lsa, dekretingiz ketganligingizni aytki, men joyga ketyapman, shartnomani bekor qilish so'rayman deysiz. Biz shartnomani bekor qilamiz, joyingizni boshqa kishiga beramiz. Sabab? Yo'q. Men ishlamoqchiman. To'xtang. Bitta yana bitta savol beraman. Savolimga to'g'ri javob bering faqat. Siz dekretga chiqib ketgan bo'lsangiz, joyingizda savdo qildilarmi?
ukamni narsalarim nobud bo'lmasligi uchun qo'yib ketdim. Rahmat, bormi? Lekin menga savdo qilmayapti, kameralaringiz ishlasa. Yo'q, bitta gap ma'lum qildi. Siz arza bilan menga murojaat qilsangiz-da, men shartnomani bekor qilardim. Ana bu kishiga ham. Yo'q, joyizdaligim odam savdo qildi-ku, to'g'rimi? Narsalarim 10 so'm to'layapsan. Shtrafni uch qilib kelyapman. Siz uchun nima qilyapsizlar? Siz tushunmaysiz. Men hech kimga hech qanaqa ishim yo'q, lekin menga sud. Men 20 men Sirano opa, men 26 kun qilishga vakolatga ega emasman. Nima uchun? Men vakolatga ega emasman. Bitta gap ma'qulroq so'ringlar. Yo'q, kunlik qilmayman. Kunlik bo'lsa, u yerda korrupsiya otoyim bo'lib ketadi. Ya, bo'lganki shu vaqtacha. Bo'lganku. Nimaga kim? Metrni yashirishdi. Ya. Sizga nima farq qilibdi? Sizga shu chek bilan berdi-chi, o'zingiz borib bankga to'ladingiz-chi, nima farq? Nima uchun qaramam, kasalga qaytdim, kasal kimishdi? Shunday o'yladiki, men chiqmasligim kunlarim ko'p. Ana shunday. Kichkina bacham bor, qaynonam raq. Sizni hech kim majbur qilgani yo'q, sizlar. Nima ishlasa kerak? Yo, ishlang. Kim o'qadi, bachalarim? Qaynonam menga. Men shunday sharoit yaratib berdik mana, ishlang. Sharoit mana, yuzingiz menga sharoit yaratmayapti. Ha, menga pul. Eng muhimi mana pul. Men o'sha uchun kunlik chiqsam, o'sha kuni to'layman. Chiqmagan kuni to'lamayman. Sizlarni talabingizlar chiqqan kunimizga to'laymiz. Chiqmagan kuni to'lamayman. Ana agar misol 20 kunlik to'lasam, 20 kun chiqsam, 10 kun chiqmasam, bu kishi uchun to'lashim kerakmi? Hadi. Yo'q, kechirasiz. Siz 10 kun ketsangiz, bitta narsada rasta, opajon, men har bitta rasta uchun soliqqa indeks to'layman. Yer, mol, mulk solig'ini to'layman. Har bitta narsani qonun doirasida men sizga bilmasam, bu yerda uni qanaqa qonun qarindoshchilik, oshna og'ayni garchilik qiladigan bo'lsam, men bu yerda ishlolmayman, Rano opa. Chek berasiz. To'g'rimi? To'g'rimi? Men o'sha uchun nima uchun aytaman? 26 kun qiling deb. Shuning uchun biz tavsiya bo'ladimi? Balsa yotamizmi? Sizga gapirganmiz yo'q-ku. Yo, biletimni ketirmay, munis plus qiling demoqman-ku. 26 kun qilib bering deyapman. O'sha uchun. Bir kun nima hal qiladi, opa? Bir kun. Bir kun emas, 4 kun. Yo, 4 kun nimaga 4 kun qilib berishim kerak? Men 780 ming bersam, 780 ming. Yaxshi. 100 ming manda. Bitta narsa. Yana bitta savol. Yana bitta savol. Nima uchun men 4 metrimga 780 ming berishim kerak ekanu? Magazin. Shalolani chaqir beraman. Magazin 2 metr kvadrat. Lekin u to'layapti 360 ming. Chunki sut magazin xususiy. Ha. Men sizga buni ham tushuntirib beraman. Bu yerdagi savdo do'konlari barchasi xususiy. O'zlari qurganlar, faqat yer ijara haqini to'laydilar. Viloyat hokimini. Ha, biz ham. Viloyat hokimini qarorini keltirib bering, buni ham. Ochiq mana opa. Ha, yo'q. Mana uni ham ko'rsataman sizga. Ha, to'xtang. Menga 700 ming to'layapman. Qaror pulni to'lay olasiz, men bermayman, bilasiz. Qaror pulni bilmayman, o'zlashtirmayman. 5000 dan qarashda ter bo'lasiz. Albatta chekini berib oladi. Uni ham ko'rsat, kassaga topshirilganini. Sizga majburlayapsiz. Qaysi qonunga bunday? O'tiring, men sizga tushuntiraman dedim. Mana siz savol berdingiz, men sizga tushuntiraman dedim. O'tiring, men sizga viloyat hokimini qarorini olib kelinglar. Ko'chib ko'rsatinglar. Viloyat hokimini qarorida ko'rsatilgan, opajon. Hokim siz bilan birga. Hokim siz bilan birga. Chunki nima aloqasi bor hokim menga? Hokim men bilan gaplashmaydi. Siz nima desangiz, hokim shuni bilyapti. Nimaga? Nima bo'layotganini bilmaydi. Hokim siz qadrini albatta, albatta, albatta. Joyimizni aniqlab bering. Biz 6.5 5800 bergan. Siz olasiz 6.5. Gapirmading. 6.5 olyapsiz. Gapirmadim. 6.5 men noqonuniy olayotganim yo'q. Mana viloyat hokimining qarori bor. 6 million 6500 so'm bo'lgan haqida. Qachon o'sha qaror bo'ldi? Mana uchun ogohlantirmadilar. Ko'rsatamiz ukajon. Ko'rsatamiz. Viloyat keldi sizni nima soliq boshlig'i. Qani qaror dedi. Berdingizmi? Albatta qo'liga berdim. Mana qo'liga berdim. Barnoyevni menga bor 2 ta o'n. Barnoyevni qonun qoidasi. Bo'lgan paytlari. Undan keyin narx-navo o'zgargani yo'q. O'shandan keyin narx-navo. Barnoyev qonuni bilan yuribdi viloyatda. Qonun emas. Opajon, bu yerda bilasizmi, mana shu ozgina huquqiy savodxonlik ham kerakda bu yerda. Barnoyev chiqaradimi uni, boshqa chiqaradimi uni? Agar u amalda bo'lsa, kushda bo'lsa, o'sha narsa qaror ijrosi ta'minlanadi. Ha, u kishi o'lib ketdi. Pechat qo'yilmagan. Barnoyevning pechati yo'q. Yo'q, o'lib ketganlarga. Ana siz aytyapsiz-ku, qonunni kirgizdik, 30 kunlik qildik deb. Bitta gap maqloq soling. Bitta gap. Maylimi, men tushuntirsam-da, ukajon. Mayli. Men odam vafot etgan bo'lsa ham ishlab turgan vaqtda qabul qilingan qaror kuchda bo'ladi. U qaror u davlat nomidan chiqariladi.
davlat o bekor qilinmagan bo'lsa uni ijro etsa biz majbur biz avukajon. Bir siz emas fuqarolar, men, hamma rahbarlar qarori ijrosini, yo'naltirilgan qarori ijrosini ta'minlashga majbur biz avukajon. Xo'p, o'sha qarorni olib keladi. Olib keladi, hozir o'qib beramiz. Hokimiyatga vakilni chaqirtiringlar. Mayli, chaqirtiramiz aka. Pastga tushib, qolganlarni ham fikrini eshitamiz. Qarorni beradi BPcha, imzosiz, hech emassiz. O'sha qaror bilan bular yuribdi. Mumkinmi? Yo'q, men uni pechatlashga majbur emasman, bu pechatlashga. Nimaga majbur emasiz? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. 2018-yildan beri bu kolxoz bozor, markaziy bozor raisini yangi bo'lgandan beri Sobirov. O'sha kundan beri bizga tinchlik yo'q. Har xil turli bavona xala qilib, pavilyonimizni qayta ta'mirlayman deb 1,5 yilga bizni ko'chaga chiqartirib, qishni kuniga suv qo'yib, xaladiniklarimizni buzib, lekin shuncha yil davomida bizga arenda plata bergan bo'lsak, meni sudga berdilar. Meni ishtirokimsiz sudni ko'rib 10 million bo'ynimga qarzdorlik tikib qo'ydi. Har xil muassasalarga apellyatsiya shikoyatlar yozib, kecha men sudni bo'y oldim. Bu narsalar постоянно продолжаться qilibdi. Bu shundasidan tinchlik yo'q. Hokimiyat, nima organlar, militsiya organlari, hattoki ombudsman organlari hammasi bu kishiga tegilmang, tadbirkorni azob bermang degan bo'lsalar ham, u kishi osta sekin boshqa yo'llarni o'qtarib, bizni faqat azob berganlari yetmaganda, undan tashqari yana million qarzdorliklarni bo'ynimizga o'sishga harakat qilarlar. Ana kechagi sudni men yutib olgan bo'lsam, endi ko'ramiz, dalishi qani qaysi yo'l bilan yana meni bu bozordan yo'qotishga harakat qilishlarini ko'ramiz. Svetlarimni o'chirtirib, xaladiniklarimni sindirib, qancha million u sherf yetkazdilar, lekin men hamma organlarga yozib, haqiqatni o'xtarganimga hech kim menga yordam bera olmadi. Chunki hamma shu bozorkom nima aytsa, shu ishni qilib o'tiribdilar. Bitta so'rab chiqinglar shunday ekan. Bitta u nimani u arzachilik gapiga uni quloq solmaslik kerak. Hammasidan so'rab chiqing. Здесь такой был бардак, идешь в туалет, боишься где-нибудь не упасть. Кафель вот так ходил, туда-сюда. Да. Дождик капал на голову, штукатурка мне набушила. Вот я там сидела. Сейчас, когда этот человек сделал порядок, он уже херовый стал. Конечно. Никому не нужный стал. А что же до этого не говорил никто ничего, а? Туристы, столько людей приезжают, я у каждого спрашиваю, как вам нравится? Он говорит, о, какой ремонт. У вас деньги собирают, наверное, с вас брали, я говорю, рубль даже, рот никто не открыл, что заплатите, давайте вот деньги за краски, за вот занавески или что. Как можно такого человека винить, хаять? Бог должен такого человека наказать, блядь, чтобы он по земле не ходил. Мне так обидно, я сейчас слушаю. Одна, говорит, стадо барана вот так вот все ковыряет. Зачем это делать? Вот люди торгуют на улице. Каждый приходит сюда, заработал рубль и уходит. Закрытое место. Утром пришел, открыл. Месяц не приду, это место стоит. Он еще что должен делать? Opa, qarang. Opa, bataysa jonasidan shumoya. Kimani xayira qilib, jo'zotaki. Nima aytsam, problema qutaman. Qaysi ishchilar bo'ldi? Joy ajratilgani ma'lum qilingan, lekin hali joy belgilab berilmayapti. Bayramdan keyin dedilar, kecha telefon qildim, namozgar kel, soat 5 ga kel, 7 ga kel, ashu qada. Ha? Har kunlik har kun qilsalar yaxshi edi dedi. Ha, kunlik, ha? Sizga shu ma'qul, shu ma'qul. Oyligicha. Oylik endi biz bir xil bay Samarqand ketishimiz mumkin. Endi nima bo'lishi mumkin-da, o'shaning uchun.
Yana qanaqa muammo bor? Muammo shu har kunlik yaxshi edi. Yo'q. Yo'q, ketganimiz mumkin bir xil bo'ldi. Bizlar bir dehqonodan bir Samarqandga ketamiz, boshqa bir ishimiz bu. Ishlamagan kuningizdan to'laysizmi shunda? Shunaqa bo'ladi-da. Sharpnomada shunaqa bo'ldi. Sharpnomaga shunday bo'lganda. Nech kunlik? Bo'lsang shu har kunlik bo'lsa yaxshi edi. Sharpnoma nech kunlik bo'ldi? Bir oylikda. Nech kun? 20 nech kun qilgan? 20. Nech oyga olyapti? Shu bir oy bilinsan, birinchigacha. Qimmatmi? 15 yildan beri ancha savdo qilamiz ko'jon. Ana shu yerni yiqitib, noqonini magazin qilib beraman, ko'sh berdan deydi. Uchta do'z qolni boqamiz biz. Yerda. Buni sira aytgan odam yo'qmi ko'jon? Ana yiqitdan qo'ssalami? Ha. Shartnoma bilan bo'lgan. Shartnoma bilan. Nech kun deydi? Shartnoma nol. Nech? Unaqa bo'lmaydi. Majbur ko'sh berdan deb o'tiribdi. Ana yo'qni ko'chirdi ana. Bundan oldidan do'lob qildi bizadan. Urush qildi. 3 kishi o'z joyiga qas qildi bozorda. Shu sabab. Ana shu sabab 3 kishi. Bittasidan najo voy bo'lib milsani qo'ydan kesdi. Bittasi benzin to'kdi. Bittasini urib yorib tayladim. 50 kishi yozgan. Arzda yozdi. Hech qanday direktor. Direktor. Ha. Toshkentgacha borib keldi. Hech qadam joy tekis bildi. Bunga isbot dalil. Bor dalil. Qanaqa dalillar bor? Sud bo'ldi. Sud bo'ldi. Sudga buyruq chiqdi. Sudga necha yaqildi? Jabrlanuvchi ham nima u ham, uruvchi ham. Suv yo'q bizaga ana. Juda katta bozorda suv yo'q. Suv chiqardi, chiqardi sizlarni. Remontga chiqardilar. Remont qildiramiz dedilar, keyin dedi kirgizamiz. Lekin remontdan keyin boshqa odam kirgizildi. Ana bo'sha ana paranda edi joyimiz. O'zi katta mini market bo'lgan. Sizlarga nima dedi? Qaytib kiramiz. Qaytib kiramiz, kirgizamiz, 10 kundan keyin remont qildirib kirgizamiz dedilar. Keyin nima dedi? Yo'q, keyin bizga boshqa qurib beramiz bu yoqdan dedilar. Hozircha bizga ko'chada. Bundan norozimisizlar? Norozimisizlar direktor? Aytinglar, norozimisiz? Aytinglar, hozir ana to'sqoq tushgacha bizni savob qo'ytira olmaymiz-ku bu yerga. Savob tushdik ana bu yerda magazin bo'ladi, ko'chiramiz sizlarni dedilar. Ana hali o'rab tashlar kerak bo'lsa. Biz tualetdan olib kelamiz, satil bilan toshing. Endi suvni taxlab bersinlar. Shu bizning joyimiz taxlab bersinlar, shu bizningimiz. Bitta suvni muammo sizda? Ha, suv ishgan joyimiz nima qilib bersinlar endi? Bu yer pana kerakda bularga. Salqin joy kerak. Polni ko'ring, tayimizgacha suv qo'yganlar. Qishni kuniga minus 40 gradusga bizning tayimizga shlang bilan ana shu yerdan suv chiqartirib suv qo'ydilar. Морально, физически издевательство я первый раз вот здесь увидела. Бешта бозоркомны көріп, мұнақа издевательствасы хайотка көрмеген дейсам, ана шу бозоркомны даврыға көрген ман. Еч кем аны құлов солмады. На прокуратура органы, на милиция органы, порталға езген хар биттам урожетамны отписка қылып, чыройлы қылып, отписка езіп, хокимият делалан босты-босты қылып кеген халігача, хақиқат умуман конун органларыға, bozorga hech qanaqa haqiqat yo'q. Shu uchun majbur bo'ldi odamlar blogerlarni ketirishgan. Shu uchun bu ayollarni ustidan izdivatsiya qilib urganni ana biza guvoh. Ana shu ayolni qanaqa urganlar, mani ko'zimni urganlar. Haqiqat yo'q. Hech nima debatsiya qila olmadi. Bozorkom, lichna bozorkomni o'zi mani ko'zimni oldiga urganlar. Prezidentimiz bizni eshitib turgan bo'lsalar, Hurmat Mirziyoyev, Shavkat Mirziyoyev, bizni bu balolardan qutqaring. Mani erimni ham olib qamatdi. Iltimos, endi bu yo'g'i nima bo'ladi? Hammani xohlaganini uradi, so'kadi. Ana bank xodimini ham urdi, so'kdi, boshqalarini ham. Mani erimni shunday qildi. Hozir qamoqda o'tibdi mani erim. Iltimos, yordam bering.